يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله حق عز وجل قرآن كريم ده اتديك يا سعج بالله لله ملك السماوات والأرض يير وأسمانين ملك الله üçün. يير وأسمان بطن كائناتن إيجاس الله در يخلق ما يشاء الله حخلقنن يرتد ها يرتشلق الله ني إرادس ده عزيزل حخلقنن يرتد هيت كم بلن يرتشلق ني مسلحتن قلميد يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. الله خوخلگن کشیگه قس پرزند برد، خوخلگن کشیگه اوغل برد. او یزوجهم ذکران و إناثا و خوخلگن کشیگه اوغل و قزلرنی ارالشتریب برد. و یجعل من یشاء عقیما، خوخلگن کشینی بی پشت بی فرزند قلد. إنه عليم قدير. البتة او الله همه نرسن بلوچه و هر بر نرسگه قادر زاددر. محترم عزیزلر، الله نه منه شو آیتن اشتیب تروب هم الله نه خالقلیک صفتگه ایمان کلتریک تروب هم الله نه تقدیری بلن الله نه قدری بلن ارشمز من شندن که این هم کلن انگیزگه یا که کیو انگیزگه فرزن کرمگلگی شون ظلم قلسیز من احتیاط بولین. الله نه تقدیری که قرشی چقیب گناهکار بولمین بلکه الله نه تقدیری دیب قبول قلین. امید انگیز نه ازمین و بو اشتا اصلا نه کلنده نه کیوده عیب دار قلمسلیک کرد. بو خمسه الله نه ارادسی اکلیگیه یه نه برکره شبخه کلترمستن ایمان کلترب تم بیرب اللهم سنه هر بر تقدیرینگه رازی بولمز دیشلیک نه ارگر مالکیمز لازم. قریم عزیزلر yana bir narsa, farzand Allohning ne'mati, hammaning ko'zini quvonchi deb aytayapmiz, hamma buni yaxshi ko'ryapti. Farzand mana shunday ne'mat. Kimlardir tirnoqqa zor, kimlardir bir farzand ko'rish umidida, lekin kimlardir qiz farzand ko'rganligi uchun ham oilasida janjal chiqaryapti. Johillikni qarang, qiz bola farzand emasmi? Axir biz necha marta gapirganmiz, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislarini keltirganmiz, qiz bola ota onani do'zaxdan to'sib qoluvchi pardasidir. Erta qiyomat bo'lganda mana shu qizingizni jannati bo'lgan xotinlarni ro'yxatiga tushirib qo'ysangiz, go'zal tarbiya qilib Allohga itoat qiladigan, erini rozi qiladigan ayollar qatoriga qo'yib qo'ysangiz, Allohning farzlarini bajaradigan va erini rozi qiladigan ayollardan qilib tarbiya qilib qo'ysangiz, inshaalloh qiyomat qoyim bo'lganda Alloh haqqazza va jalla jannatni xohlagan eshigidan kirib olinglar, meni rozi qilgan, erini rozi qilgan mu'mina muslima ayollar deganda, o'sha ayollar ichida tug'ilganida siz xafa bo'lgan, tug'ilganida ayolingizni ranjitgan qizingiz o'sha jannatni xohlagan eshigidan kirib ketadigan ayollar ichida bo'lsa, u yig'lab turib olar ekan, otam jannatga kirmaguncha men ham kirmayman deb qo'lingizdan ushlab kirgizib ketadi. Qarang, kimdir tug'ruq xonada ayoli uchinchi qizni tuqqanligi uchun bechora ayol ming mushkillar bilan, mashaqqatlar bilan dunyoga bolasini kegizib chiqib, u yerdagi hamshiralarga aytibdiki, erimga qizligini aytmay turinglar, o'zim gapiraman, o'zim yotig'i bilan tushuntiraman deb. O'sha joyda xizmat qilib turgan doktor menga aytib berdi, qarang, kelin bechora ming mashaqqat bilan, ming xijolatlik bilan chiqib haligi oynani teshigidan erini chaqirib, dadasi Allohning irodasi ekan, uchinchisi ham qiz bo'lib qoldi, menda hech ayb yo'q deyishiga hammani oldida ayolini yuziga tarsaki tortib yuboribdi, la'nat aytib ketibdi. Bechora ayol dod deb yig'lab qolibdi. Men bu gapni eshitib vujudim titrab, ko'zlarimga yosh kelib ketdi. Qiyomat qoyim bo'lganda mana shu tarsaki urgan qo'lingizdan jannatga yuring otajon, men bilan kiring deb o'sha qizingiz yetalab kirib ketayotganda ayolingizni urgan qo'llaringizni tishlab qolgan mahallingizni ko'z oldingizga keltirmoqligingiz kerak. Shu qizingiz ehtimol sizni jannatga yetalab olib kirar. Mana shu qizingiz orqali siz rohat ko'rarsiz. Nega urasiz? Ayolda ayib nima? U o'z ixtiyori bilan jinsini yaratib olibdimi? Shuning uchun azizlar,
qiz ko'rganlarga zulm qilmanglar. Bu Allohning irodasi. Alloh kimgadir qiz beradi, kimgadir o'g'il beradi. Eng dahshatlisi nima bilasizmi? Eng dahshatlisi ayollarimiz homilador bo'lsa, kelinlarimiz, qizlarimiz. Agar ikkinchisi qiz bo'ldi, uchinchisi qiz bo'ldi, boringki to'rinchisi ham qiz bo'lsa yoki qizni ko'p ko'rayotgan bo'lsa, hozir nima qilyapti? Uni olib borib maxsus apparatga tushiryapti. Apparat ko'rib uni qizligini yoki o'g'illigini aytib beryapti. Agar qiz desa tamom. Ayolda ham, erda ham yomonlik boshlanadi, zulm boshlanadi. Ey qiz kerak emas deydi, oldiramiz deydi. Abort haromga yo'l qo'yapti. Internetda bir narsa o'qib qoldim. Juda ham hayratlanib ketdim. Bir paytlar mana shunaqa to'g'ri xonada ishlagan doya ayol hozir insofga, tavfiqga kirgan, hidoyatda ekan o'z hayotida bo'lgan narsasini yozib beribdi. Aytaptilarki, bir kuni mana oldimga bir oila keldi. 5-chi bolamizga homilador bo'ldik. Hozirgina biz o'ziga tushgan edik. Yana qiz dedi, iltimos olib yuboring deb aytdi. Kelinni holiga qarasam dedi, ancha homila katta bo'lib qolgan. Mumkin emas deb tushuntirdim. Bilsam 5 oylik ekan dedi. Mumkin emas, buni qila olmayman deb aytdim. Ular iltimos deb turib oldi va katta pul ham berdilar. Shayton o'rtaga aralashdi. Nafsimni ko'yiga kirdim deyapti doya ayol va men bolani olib yuborishga qaror qildim dedi. Ehtimol mana shu gunohim uchun umrimni oxirigacha afsuslanib o'tarman deyapti ayol. Lekin pul uchun, nafsim uchun shu ishni qildim dedi. E'tiboringizga bir narsani aytib qo'ymoqchiman. Tibbiyot nuqtai nazaridan ham bu kunlarda bolani tushirish, abort qilish mumkin emas edi. Chunki uni qirqib oladi. Uni maydalab, burda-burda qilib oladi. Ayol aytayaptiki, men bolani onadan olishligim juda qiyin bo'ldi. Uni mayda-mayda qilib bo'lib oldim va bir payt ne ko'z bilan ko'rayki, men maydalab olgan chaqaloq asli o'g'il bola ekan dedi. Vujudim titrab ketdi, ko'zlarimga yosh kelib ketdi. Shundan keyin ishga ham bora olmay qoldim deyapti. Ota esa o'zini o'zi urib qoldi, ona dod deb qoldi deyapti. Azizlar, sizni ham hozir shu holat qurshab oldimi? Ey qaranga, o'g'il edi ekan deyapsizmi? Meni bunday qilgani yo'q. Meni boshqa narsa titratib yubordi. Astag'firulloh. Qarang, o'g'il bo'lganligi uchungina afsuslanyapti. O'g'il bo'lmaganda maylimidi maydalanib ketsa? Ona yig'layapti, ota o'zini uryapti. Lekin sen farzandingni shunday qilyapsan-a? Buning uchun qanaqa darajada tosh bag'ir bo'lish kerak, azizlar? Shuning uchun men umuman mana shu narsalarni hammaga maslahat berardimki, qiz bolaligi uchun uni oldirib tashlashligingiz farzadi. Qaysi gunohingiz uchun siz mayda-mayda bo'ldingiz? Go'zal qizaloq, ehtimol o'sha qiz onangizga o'xshar. Ba'zan tug'ilgan qizingiz ajibki otani onasiga o'xshab tug'ilib qoladi. Shuning uchun qizimizni erkalatganda ona qizim deb erkalatamiz ko'proq. Birodar, siz menga kerak emas deb burdalab yuborgan qizingiz tug'ilganda oningizni ayni o'zi bo'lib tug'ilishi mumkin edi. Allohga istig'for ayting, tavba qiling. U bu yo'ldan qaytmoq kerak. 5ta bo'lsa ham, 4ta bo'lsa ham, agar farzand beryaptimi, qizmidi, o'g'ilmidi, umri bilan, rizqi bilan bersin, oilangizga quvonch olib kelsin. Aslo qiz ko'rganligingiz uchun ranjimang va Allohga taqdiriga qarshi chiqmang. Esingizda tuting, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni ham 4ta qizi bor edilar. Esingizda tuting, sizni ham dunyoga bir paytlar qiz bo'lgan, keyin ona bo'lgan mushtipar volidangiz keltirgan. Onalar bor ekan, avlod davom etadi. Siz qizingizni soliha qilib tarbiya qilingki, ertaga Imom Buxoriydek nabira ko'ring. Termiziy rahmatullohi alayhidek nabiralar ko'ring. Dunyoni larzaga keltiradigan olim nabiralar ko'ring. Lekin aslo qiz bo'lganligi uchun na unga, na onasiga zulm qilmang. Bu Allohning taqdiriga qarshi chiqish. Shunday ekan azizlar, bugun biz farzand ne'mati haqida gapirar ekanmiz, bu masalaga to'xtalmasdan o'tib ketishligini aslo ilojisini qila olmadim. Chunki qiz ko'rganligi uchun zulmlar, qizligi uchun olib tashlayotgan go'daklar hurmatidan men bugun buni murojaat sifatida aytishlikka majburman. Allohga taqvo qiling. Allohdan qo'rqing. Go'dagingizni dunyoga kelmasdan turib nobud qilmang. Ona qornidagi qiz bola bo'lgan, homila bo'lib tug'ilmasdan dunyodan o'tib maydalanib ketgan bechora qizni
nolasini o'qib qoldim azizlar. Tasavvur bu azizlar. Go'yo bir tasavvur qiling. Shunday yozyapti. Ona qornida birinchi hafta. Men bir tomchi suvman, bir dona nohatdan ham kichkinaman, deyapti. Oradan yana bir hafta o'tdi. Yana undan ovoz kelyapti. Men hali shakllanganim yo'q. Asta-sekin kattalashyapman, lekin rosa intizorlik bilan kutyapman. Tezroq yorug' dunyoni ko'rsam edi, deyapti. Ona qornida yana bir hafta o'tdi. Meni ko'zlarim, quloqlarim, bu boshqa tana a'zolarim asta-sekin rivojlanyapti. Qarang, jajjingni qo'llarim paydo bo'libdi, ya. Tezroq shu mitti qo'llarim bilan gullar tersamidim, onamni yuzini ushlasamidim. Oradan muddat o'tdi. Onajon, meni his etyapsizmi? Qachon sizni bag'rimga bosaman? Meni yuzlarimdan o'pasizmi? Rosa bag'ringizga bossangiz kerak, onajon. Yana hafta o'tdi. Yana ovoz kelyapti. Mana, yana bir yildan so'ng men nonni nanna deyman. Endi meni dunyoga kelishimga hech kim to'sqinlik qila olmaydi. Chunki men ancha katta bo'lib qoldim. Ota-onam bilsalar rosa xursand bo'ladi. Sizlarni rosa ko'rgim kelyapti. Yana muddat o'tdi. Ovoz eshitilyapti ona qornidan. Onajon, otajon, sizlarga bir sirni ochaymi? Men qiz bo'laman. Katta bo'lsam iboli, hayoli qiz bo'laman. Otajon, sizni do'zaxdan to'sib qoladigan pardangiz bo'laman. Tezroq onajonimning allalarini eshitgim kelyapti, ya. Tezroq tug'ilsam u onamga go'zal qiz bo'lib yuzlariga tabassum olib kelsam. Yana kunlar o'tdi. Ovoz eshitilyapti ona qornidan. Bugun onam doktorga bordi. Rosa sevingan bo'lsangiz kerak, onajon. Yaqinda meni qo'lingizga olib erkalatasiz. Oradan muddat o'tdi. Ota-onam hali ham meni qiz ekanligimni bilishmaydi. Balki o'g'il yoki egizak kutishayotgandir. Lekin ularga qiz bo'lib tug'ilsam, shu qadar xursand bo'lib ketsalar kerak. Oyimga o'xsharmikinman yoki dadajonimning onasiga o'xsharmikinman? Yo'q, onamga o'xshayman. Ko'zlari charoz, qora qosh bo'lsam kerak. Oradan hafta o'tdi. Yana homiladan ovoz eshitilyapti. Endi atrofga bemalol qarayapman. Faqat nimagadir qop-qorong'u joydaman. Baribir baxtiyorman. Oz qoldi. Ko'zlarim dunyo yuzini ko'radi. Oradan hafta o'tdi. Ona jonimni qalb urishini sezyapman. Onamning yuraklari menga urilyapti. Onajon, siz ham meni sezib turibsizmi? Yuragingiz bilan yuragimni urishi barobar bo'layotganini bilyapsizmi? Eh, tezroq dunyoga kelmoqni va bag'ringizda uxlamoqni istayman. Siz ham meni tezroq tug'ilishimni istayapsizmi, onajon? Yuzlarimdan o'pib-o'pib erkalatgingiz kelyaptimi? Oradan hafta o'tdi. Onajonim doktorga keldilar. Doktor bilan nimalardir gaplashyapti, ya. Birdan qo'rqib ketdim. Voy, nimalar deyapsiz, onajon? Onajon, unday qilmang. Axir meni rizqimni Alloh beradi. Uyog'idan xavotirlanmang. Alloh har bir bandani rizqini va'dasini bergan. Meni rizqimni ham Alloh beradi. Xavotir olmang. Oradan yana bir hafta o'tdi. Onam yig'layaptimi? Dadam nega baqiryapti? Nega men doktordaman? Ona nima bo'lyapti? Hali erta edi-ku tug'ilishimga. Nega meni qo'llarim birdan og'rishni boshladi? Nega vujudim xalati bo'lib ketdi? Voy, badanim. Nima uchun hamma yo'g'im og'riyapti? Juda qattiq og'riyapti. Onajon, og'riyapti. Yurak to'xtadi. Ha, azizlar. Hali dunyoga kelmagan, qiz bo'lganligi uchun dunyoga kela olmagan jajji homilaning nidosi edi. Allohdan qo'rqing. Qiz bo'lganligi uchun bolangizni nobud qilmang. Alloh hammamizga insof, tavfiq, muhabbat, farzandlarga bo'lgan mehr oqibatimizni ziyoda qilsin. Shukran ya Rabbi, shukran. Hadayta qalbi, shukran.